Butun O'zbekiston bo'yicha idish tovoqcha vizib beraman. Ko'rishingiz mumkin. 12 talik чехинский bagimamiz, dizaynda italyan dizaynda bagimamiz. Eng qizig'i, mana shu pichoq набор imizni sizga shundoq ochib bepulga beramiz. Undan oldin narxlarni eshiting. Bu bagimalarimiz narxi o'zi bozorda 150-200 dollar bo'lib turgan paytda men sizga shunaqangi narx aytaman. Hamda ko'rishingiz mumkin, 84 talik idishlarimiz narxini 50% kichikka qilib oldik. Bozorda o'zi 950 ming, 980 ming bo'lib turgan hozir mana bitta narxi. Undan oldin pichoq набор ni ko'ring. Buni biz sizga shundoq ochib bepulga beramiz. Ham pichoq набор bor, ham kalkul ko'michi bor, ham taxtakachi bor. Faqat bittasi bepul hozir 10 ta 15 ta emas, bunaqa emas, bitta beramiz bepulga. Eng qiziq narxi atrofda o'zi 250 ming, 300 ming. Buni biz sizga endi narxlarni aytishimdan oldin shu videoga bitta laykni bosib qo'ying hamda bizga obuna bo'lib qo'ying. Shu ko'rinishda чехинский 12 talik bagimamiz, 8 ta chaqisi, 2 ta konfeti, 2 ta ho'l mevasi. Bozorda o'zi 150-200 dollar. Biz magazinimizga kelsangiz, hozir skladda sonlar chegaralanmagan, tez gapiryapman, vaqt ko'p qolishi mumkin. Narxi atiga 799 ming so'mdan. Ko'z ko'rib, quloq eshitmagan narxlar. Eng qizig'i, italyan dizaynli modelimiz. Eng kam 300 dollar ko'rasiz. Bizga kelasiz, 799 mingga ko'rasiz. Bunaqasi O'zbekiston bo'yicha yo'q. 84 ta idish набор imiz bozorda o'zida 950 ming, 1 million so'm. Bizning magazinimizga kelasiz. Eng qiziq bilib oling, Eramebdagi boshqa firmalar emas, originali 97% sinmaydigani, общий 4 xil guli bor. Bu guli ham bir xil, A коробка sini ichida bo'ladi, unutmang. Narxi atiga 449 ming so'mdan. Butun idish tovoqcha vizib beraman. Pichoq набор imiz o'zi 250 ming, 300 ming. Buni ham har xil rangi bor. Mashdan tanlab olasiz, hamma million цвет lar uchun hamma million rangi ham bor. Narxi atiga 139 ming so'mdan. Shu videoga like qizartirib qo'ying hamda bizga obuna bo'lib qo'ying. Sog' bo'lasizlar.